qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasining asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Xususan deputatlar davlatimiz rahbari tashabbusiga binoan parlament quyi palatasiga kiritilgan qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. Shuningdek, inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsmanning 2017 yildagi faoliyati yakunlari to'g'risidagi axborotni eshitdilar. Dastlab deputatlar O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan kiritilgan sud tergov faoliyatida fuqarolarning huquq va erkinliklari kafolatlarini kuchaytirish bo'yicha chora-tadbirlar qabul qilinganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini keng muhokama etdilar. Ushbu qonun loyiha fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilishga va sudlarning erkinligini ta'minlashga qaratilganligini e'tirof etib o'tdilar. Unda aytilganidek, ushbu qonun loyiha inson huquq va erkinliklarini ta'minlash yo'lida tub islohotlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Qonun loyihasi ilg'or xorijiy tajribalarni hisobga olgan holda sud tergov faoliyati jarayonida fuqarolar huquqlarini himoya qilishning qonunchilik asoslarini yanada takomillashtirish maqsadida ishlab chiqilgan bo'lib, jinoyat protsessual kodeksiga hamda prokuratura to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutadi. Shu bilan birgalikda fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlash maqsadda sirtdan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan shaxs mazkur ehtiyot chorasini qo'llash to'g'risidagi ajrim ustidan tegishli vakolatli organga keltirilgan paytdan e'tiboran 72 soat ichida sud tartibida shikoyat qilishga haqli ekanligi belgilandi. Himoyachilarga jinoyat ishlari bo'yicha dalillarni to'plash va taqdim etish imkoniyati berildi va bu dalillar jinoyat ishiga qo'shib qo'yilishi hamda jinoyat ishini sudda ko'rish jarayonida majburiy baholanishi shartligi mustahkamlandi. O'ta og'ir jinoyatlar bo'yicha hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirish, tintuv, ko'rsatuvlarni hodisa sodir bo'lgan joyda tekshirish, tergov eksperimentini videoyozuv tarzida qayd etish majburiyligi to'g'risidagi norma kiritildi. Bu hujjat O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 30-noyabrda qabul qilgan sud tergov faoliyatida fuqarolarning huquq va erkinliklar kafolatini kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonda belgilangan vazifalarni ro'yobga chiqarishning amaliy tasdig'i bo'ldi. Qonun loyihasi muhokamasida fraksiyalar a'zolari o'z nuqtai nazarlarini bildirishdi. Mana bu qabul qilinayotgan qonun juda katta tarixiy ahamiyati bor. Ming-minglab insonlarni taqdirini hal qilishda sud tergov jarayonlarida yo'l qo'yilib kelingan kamchiliklarni bartaraf etishda, buni oldini olishda inson huquqlari, ularning manfaatlarini, erkinligini ta'minlash borasida sud huquq organlari oldiga juda katta vazifa qo'yyapti, juda katta mas'uliyat yuklayapti. Deputatlar qonun loyihasini ikkinchi o'qishda ko'rib chiqdilar va qabul qildilar. Qonun parlament yuqori palatasiga ma'qullash uchun yuboriladigan bo'ldi. Shundan so'ng deputatlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsmanning 2017 yildagi faoliyati to'g'risidagi axborotini eshitdilar. O'tgan yilda ombudsman idorasiga 9074 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 34 nafar fuqaro ishga joylashtirildi va ishga qayta tiklandi. Biznesni rivojlantirish uchun umumiy summasi 133 million so'm miqdordagi kreditlar berildi. Qolgan murojaatlar ham tegishli tartibda ko'rib chiqildi. Qonunchilik palatasi a'zolari ombudsmanning o'tgan yildagi faoliyati yakunini muhokama qilish jarayonida tanqidiy fikr mulohazalarini bildirishdi. Qonun ijodkorlari ombudsmanning inson huquqlarini, xususan aholini ijtimoiy jihatdan kam ta'minlangan guruhlari, shuningdek, mahbuslar huquqini himoya qilish bo'yicha faoliyati mexanizmini takomillashtirish dolzarb ekanligini ta'kidladilar. Majlisda deputatlar qonunchilik palatasi vakolatiga taalluqli boshqa masalalarni ham muhokama qildilar.